Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va kanalimiz mehmonlari bu galgi videoda quyon boqib, daromad qilayotgan yosh quyonchi ukamizni fermasiga keldik. Xudo xolisa chiroyli obzor qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha maslahatlar berib, bir chiroyli video qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rishni unutmang. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab qo'yishingiz mumkin. Endi videoni davom ettiramiz. Lol, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bizdagi qiziq yoshingiz nechida hozir? 14 yosh. 14 yoshda. Necha yoshingizdan quyon boqishga qiziqqansiz? 8 yoshimdan. 8 yoshingizdan quyon boqishga qiziqqansiz. Kim sizga turtki bo'lgan, kim motivatsiya bergan quyon boqishga? Endi to'rog'i adam bilan do'rab boqishardi. Oddiy boshlashgan. Shundan keyin meni qiziqishib oshib ketganda. Kanallarni ko'rib, shu zotdor quyonlarni ko'rib, keyinchalik shunaqa quyon boqaman deb aytganman. Hozir nechta quyoningiz bor bu yerda? Hozirgi momentda bir 20 ta 30 tacha. 20 ta 30 ta. Bu ham kam emas bu quyon. Nima parodada quyon boqasiz? Kaliforniya, Xikol, Flander. Bu demak Kaliforniya, Flander, Xikol bo'lsa go'sht yo'nalishi ekan. Demak go'shtini ham sotasiz, o'zini ham sotasiz. Shunaqa. Bolalarni ham sotiladi. Kimga sotasiz, qanaqa qilib sotasiz, ularni qaysi paytdan sotasiz? Aslida xikollarni 5-6 oyligida so'yamiz. Go'shti bir 2 kiloga yaqin go'sht beramiz. Aslida bir haftada bir marta, 2 marta go'sht takomga beramiz. Ilk klientga keladi, shu gruppamiz bor kanalimizda. O'zligi bemalol murojaat qilib, undan qolganimiz aloqaga chiqishadi. Necha pul narx beramiz quyon go'shtini? 110 ming beramiz, 100 mingdan sotamiz ko'proq olsa. Kelishtirib arzonroq beramiz. Parodali quyonlarning bolalarini qanchadan beryapsizlar? Oddiy misol, xikolimizni tug'yapti, hozir bir 7 ta bola katta qoldi. 2 oyliklarini 100 mingdan sotamiz. 2 oyliklari 100 ming so'mdan. Bu parodali qo'yadi demak. Endi aslida go'shtga. Go'sht yo'nalishidagi parodali qo'yadilar. Ularga nima berib boqasiz? Shu sabzori deb aytiraman, qotgan non deb aytiraman, lekin har kuni kombikorum beriladi. Suv beriladi. Orada yod beriladi. 1 grammdan 1 litrga qo'shib beradigan shu vitamin. Xo'sh. Mana bu quyonlari katta ekan. Buni parodasi qanaqa ekan? Shu qanday lekin sal delikatli quloq kichkinalik berganligi uchun. Otasi Flander, onasi pelikan bo'lishi mumkin. Lekin g'ovdasi ancha katta ekan, bo'g'oz ekan. Quyon parodalarining ichida eng katta parodalardan biri. Go'sht yo'nalishidagi bu quyon kimgadir katta miqdordagi go'sht kerak bo'lsa, bunaqa quyon boqadi. Kimdir broiler sifatida boqmoqchi bo'lsa, mana ko'rib turgan Kaliforniya quyonlarini boqishadi. Hozir sizda qanaqalari bor? Urg'ochi yoki? Menda hozir 2 ta sangi bor, bitta bor. Ben o'zim kichkinalikdan katta qolgan, xudo xohlasa bir qo'shli, para bitta, bitta erkagimiz bor. Bittasini olib ko'rsatib bo'ladimi obunachilar? Shu 3,5 oylik to'g'ri ko'ramiz. Уже vesi bor ekan. 3 kilocha chiqadi. Bu quyonning xususiyatlarini bitta aytib o'ting. Xususiyati zotni ko'rinishi, belgilarini. Kaliforniya aslida o'zini qattiq ajratsa bo'ladi, quloqlari qop-qora bo'ladi. Buni gavana zoti bo'ladi. U aslida jigar ham bo'ladi. Xususiyatlari shu quloq qora, burni qora, yo'llari qora bo'ladi. Bilol, bu yerdagi quyonlaringizni ko'rdik. Tug'ilgan quyonlaringiz bo'lsa, ularni ham ko'rsatsangiz, qiziqda baribir obunachilarga yangi tug'ilgan yoki hali sutdan chiqmagan quyonlarni ko'rish qiziq. Shuni bir ko'rsatsangiz. Buda ham quyonlarga bor ekan. Ovqat yeyib qo'yishgan. Bu qanaqa paroda quyon? Bu xikol. Go'shtga boqilgan. Bular 2 oyligida, videoni boshida aytganimdek, 2 oylik qilib sotamiz. Yoki buni go'shtga 5-6 oyligida so'yamiz. Bu bolalar sotilgani sotilar ekan, sotilmagani go'shtga boqishar ekan o'zligi. Mana xikol. Ko'rinishi oq bo'ladi, ko'zi qizil. Ayni go'sht yo'nalishidagi tez yetiladigan paroda. Broiler. Va bu yoqda aslida oddiyroq shu Flander bilan delikatni chachishgan, voqealar qo'shib qo'ygangi bolalarni
O'zi ham samimiy. Mana onasi seri bo'lsa ham, bolalari oq chiqqan ekan. Endi otasiga tortganda bular. Va otasi oq bo'lganda. O'ziga tortganlari ham bor mana anaqa. Ha. Necha kunlik bular? Bular ham shu 20 kunlik, почти bitta kunlik tug'yapti endi. Na o'zi ko'zlari ochilib ovqatga kirish boshlagan payti ekan. Necha kunlikdan sotasiz bular? Bular shu 3 oyligida. Aniqdan joy qilib qo'yamiz, o'sha yerda yugurib tezroq o'sadi. 2 oylikdan-a? 2 oylikda ular bo'lib sutga to'yib, baquvvat bo'lgan payti ekan. Ko'pchilik so'rashadi, Kaliforniya nega chiqqan deb. Bizda Kaliforniyamizda bola boqolmaganligi uchun, buni bolasini bu yoqqa qo'shirganimiz uchun bu boqib ketganda. Buni onasi bitta. Boshqa ona quyonni bolasini boqib beribdi bu. Ikkita quyonni boqib bergan bitta hozir mana. Mana Kaliforniya quyonni bolasi, mana boshqa ona quyon boqib beribdi. Bu qanaqa qo'shgansiz buni bolasini? Shu onasini bu yoqqa olib turganman, chetidagi o'sha yungini ochib bolani o'rtaga qo'shirdim. Aslida bu hamma yoqqa to'q tashaganligi uchun birinchi to'qshida Kaliforniya. Ha. Shunga endi baribir Kuyga qo'shilgan uchun bu mana buni onasi bitta. Xudo xohlasa bu ikkinchisi bo'g'is. Kaliforniya. Qaranglar pigmentini, chiroyliligini. Qop-qora. Quloqlari ham yaxshi kalta ekan. Basharasi ham dumaloqqina. Toza Kaliforniyada shunaqa bo'ladi. Chatishgani kallasi cho'zinchoq, quloqlari uzun-uzun bo'lib ketgan bo'ladi. Sifati yaxshi ekan. Hozir nima berib boqasiz? Bular bitta qop qami ko'rib olib kelamiz. Yorasiga 2 kilo, 2 kilo berib, 2 kilo arpa, 2 kilo jo'xori qo'shib olamiz. Mix qilib berar ekan. Da, mix qilib. Aralashtirib. Sevib ketgan qollik qami ko'rib o'zini beramiz. Aslida ko'proq bedib berib turamiz. O'zini vesini qayta olish uchun. Ko'pchilik qolli sevib ketsa, keyin qo'shiladi. Tushunarli. Barakasini bersa. Qiziqarlarga sotib-uramiz, bolalarni. Sotamiz. Nomerlarni yozib qo'yaman. Kimga kerak bo'lsa oldindan bron qilib qo'ysanglar ham bo'ladi, xohlasanglar. 2 oylik qilib tayyor qilib berishadi, sutdan chiqarib. Bu bolachalarni ham ko'rdik. Endi go'shtga boqayotgan qo'yonlaringizni ham ko'rsatsangiz. Oriqlarni olib kelamiz. Azmin kondishini qarab turib, go'shtga sotamiz. Bu necha oylik quyon bu? Bu shu 4,5 oylik qoldi, xudo xolisa. O'zi so'yishga bo'ladi. 1,5 kilo shu chiqadi go'sht. Hozir bizning obunachilardan go'shtga xaridor chiqsa necha puldan qilib berasiz? 100 ming so'mdan qilib beramiz. 100 ming so'mdan. 100 ming. Karzinka boshqa do'konlarda 120 ming, 130 ming, 140 mingdan sotilayotganini ham ko'rdik. Mana ukamiz 100 ming so'mdan o'zi halol so'yib, tozalab sizlarga tayyor go'sht qilib beradi. Erkak va o'g'il bolasi farqi yo'q. Yoki ko'proq erkaklarni olib kelamiz. Bu yerda hozir ikkita erkak bu oqimizni yemaymiz. Ha, erkaklar urg'ochiga qaraganda yaxshiroq bes oladi. Ha, tezroq semirib, go'shtga tezroq tayyor bo'ladi. Buningiz ham? Bu samka. Bu samka. Qiz bola. Jaydari, oddiyroq. Bu go'shtga boqilayotgan qo'yonlarga nima beryapsiz? Bularga faqat aslida kamikorin beradi, suv turadi. Yonida bu qotgandan beriladi aslida. Ha, qotgandan ham yaxshi qiladi. Qo'yonlarni ko'rib chiqdik. Hammasi zo'r, ko'sta emasmi? Sifatlari yaxshi, yaxshi boqibsiz, ko'sta emasmi? Endi bularni kasallikka qarshi vaksina yoki profilaktika nimalar berasiz, nimalar qilasiz? Shular haqida bir ma'lumot berib o'ting. Aptechkasi bor. Aptechka qilib qo'yibdi-da mana. Hamma fermada bo'lishi kerak. Masalan, aytmoqchi, yod olamiz. 1 litr suvga Balarga turing. 1 grammdan beriladi. Nimaga qarshi yod? Koksidozga qarshi. Rabivak dorimiz bor. Bu aslida tushunmaga qilinadi, lekin hozirgi fermerlar ko'pchiligi asatserin vaksina qilishyapti. U ikkita variant, geksamatoz bilan chumaga qarshi. Ivermektinimiz bor. Bu aslida qurtlarga, quloqidagi yaralarga, oyog'idagi qo'tirlarga adziz vitaminimiz, ana quyonlarning yumi to'kilishi bo'ladi, baribir. Ichida vitamin yetishmasi bo'ladi, g'ajitash bo'ladi, illarini, taxtalarni shunga beramiz. Suvga qo'shib berasiz? Suvga qo'shib beramiz. Buni ovqatiga ham qo'shib bersa bo'ladi. Ha. Vaqt ham kerak bo'ladi mana. Aslida lineykamiz flanderlar bor, o'shani quloqlarni topib turishga. Tushunarli.
Xudo xolasa fermangizga baraka bersin. Qo'l tegmasin zo'r. Yoshingizga nisbatan nima desa bo'ladi? Siz tengilarni ko'pini qo'lidan kelmaydi bunaqa qilish. Xudo xolasa agar kimgadir quyon bolalari yoki quyon go'shti kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'ryapsizlar. Kaliforniya bor, Xikol bor, hammasini sifati yaxshi ekan. Bemalol aloqaga chiqsanglar, o'zlari chiroyli narxlarda qilib beraveradilar. Obunachilarga bir quyonchilikda kerak bo'lgan, ahamiyat berish kerak bo'lgan bir o'z maslahatingizni bera olasizmi? Shu quyon boqsa, odam o'zida pul yuradi, masalan, o'zini o'zi eplab yuradi. Keyin orqasidan daromad qilsa ham bo'ladi. Daromad qilsa bo'ladi, lekin ko'pchilik nima desa bo'ladi? Ishonmaydi, siz daromad qilyapsiz, to'g'rimi hozir? Da, qilyapti, Xudoga shukr. Klientlarni, xaridorlarni qanaqa topasiz? Xaridorlar sizga qanaqa qilib bog'lanyapti? Qayerda sotyapsiz? Kanallarga qo'yamiz, o'zimizning kanalimiz bor, Instagramimiz bor, shularga qo'yib, nomerlar yozib qo'yamiz. O'zingiz Instagramda blog yuritasiz, to'g'rimi? Bozorga yoki kimgadir yalinib yurmaysiz? Yo'q, o'zligi kelib shu go'shtsa go'sht, yoki boqish ketsa boqishdan sotamiz. Tushunarli. Xudo xolasa yana kelamiz, fermangiz kengaysin iloyim. Undan ham ko'p bo'lsin. Yana kelib bir chiroyli obzorlar qilib, kanalimiz obunachilarini zeriktirib qo'ymaymiz. Videoni shu joygacha ko'rganlarga rahmat kattakon. Video like bosib qo'yasizlar va o'zingizlarni chiroyli tilaginglarni, iliq fikringlarni kommentariyada yozib ketsanglar xursand bo'lamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha rahmat hammaga.